tilini bilish shu xalq madaniyatini zabt etish demakdir. Farzandlarimiz Hanbuk bilan birgalikda chet tilida sayrab ketadi. Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. MTV da yana bola tilidan va men Ruxshona. Biz boshladik. Bugun qayerdan keldinglar? Samarqanddan. Nima yangiliklar? Yangi uylar qurishyaptimi Samarqandda ham? Qurishmayaptimi? Nimaga? Sal-sal uyog'ini qilyapti. Ha, sal-sal uyog'ini qilyapti. Remont qilib qo'yaptimi deymanda? Baliqchadan ko'chib ketdik. Samarqandning eng shirin ovqati qaysi? Xotlanch. Va telefonim bor o'zimmi? Atali telefon bor. Plastik. Faqat senga. İkide, üçte telefon var. Bir daha söyle. Bugün cüden çırağı kıyınıp gelip size. Sümkezde ne var? Doğrular. Doğrular? Kanaka doğru. İçide yine bir tanesi gördüm. Açın, açın, açın. Bana bu ne mi? Bu. Vay, 5000'iniz var eken ki. Boy eken siz ki. Siz bu pülle ne kadarsınız? Olmayı satarak. Olmayı satarsınız? Adamlar yerine nege çöpüşedi? Çöpüşü, onda altın çıkıp geledi. Altınla ne kılışadı ki? Tanjam. Uni sana ko'rishadi. Agar siz ko'p tanga topib olsangiz, nima qilasiz? Adam kesali pullar jamoy qolsa beraman. Ye barakalla qoyil. Bog'chadan kelib nima qilasiz, aytib bering? O'ynayman. Baqir-chaqir qilmayman-da. Ko'chaga chiqib uchaman. Lastpedim bo'ldi meni. Uchaman o'shanda tepadamda. Chiqib tushmaymanda plyusda uchib bo'lman naq dedimman. Qo'shnilar aytishdi. Imronani, Marg'iyonani uylarida kimdir rosa baqirib yig'ladi-ya, deyshti. Kim yig'ladi? Mamas. Qo'shnilar bolalar yig'ladi. Ha, qo'shnilarning ham bolalari bormi? Ko'zingizga zirapcha kirib ketsin. Nima qilasizlar? Keyin ochki taqamiz. Bahorda qushlar nima qiladi? Bu uchib ketadi. Qayerga? Iniga. Ini qayerda joylashgan ularni? Daraxtda. Odamlar nega yerni chopishadi? Anaqa piyoz, u narsa ekish uchun. O'zi yerni tagida nima bor? Bir xillarda gul bor. Doda bilan buvi bo'lgan ekan-da. Buvisi rassa o'jar ekan. Dodasi mehribon ekan. Keyin bir kuni dodam baliq ovlashga chiqqan ekan. O'shanda oltin baliqni ko'rib qopdi-da. Keyin baliq aytibdi. Tilagini tila faqat men qo'yib yubordim-da. Keyin cholam hayajonlanganda tilagini tilamasdan suvga tashlabdi. Keyin uyga boribdi-da. Kampiriga bo'lgan voqealarni aytib beribdi. Keyin kampiri aytibdi. Nega uni suvga tashlabding debdi. Keyin kampiri hamma narsasini oxiri baliq olib qo'yibdi-da. Keyin o'shanda kampir endi yomonmas mehribon bo'lib qolgan ekan. Bog'chadan qaytib nima qilasizlar? Aytib beringlarchi. Boyman, kenizizlar ko'raman, yoqqanlarni yana ko'raman, tizizirkan uxlayman. Siz nima qilasiz? Mana tezlar ko'raman, uxlayman, ovqat yeyman, uxlayman. Tezlar ko'raman, uxlayman, ovqat yeyman. Odamlar nimaga yerni chopishadi? Çünkü daraxt o'sish uchun, gullar o'sish uchun qilishadi. Yerni tagida nima bor? Yerni tagida toshlar bor, qumlar.
Hayron bo'lib qolishni bilasiz ha? Bitta ko'rsatib bering. Endi jahlingiz chiqqanini ko'rsatib bering. Hozir. O'qiray olmayman. Endi xafa bo'lganingizni ko'rsatib bering. Endi esingizdan chiqib qolganini ko'rsatib bering. Qayerdan keldingiz bugun? Andijondan. Perivalda nima gaplar? Perivalda nima gaplar? Uyetga bor. Uyetdan o'tmadim. O'zingizda nima gaplar? Perivalda qor bormi? Tog'ida bor qor. Samolyotda uchib keldingizmi deyman Andijondan? Yo'q, samolyotda emas, mashinada keldim. Mashinada keldingizmi? Nega menga qurt olib kelmadingiz? Qurt o'yin bilan adam. Qurt olib kel. Qurt sovg'a olmay qo'yibdi deyishdi-da. Bugun juda ham chiroyli kiyinib kelibsiz, ha? Ha. Kiyimlaringizni kim olib berdi? Adam. Qo'llaringizdagi nima bu? Uzuk. Uzuk, laklar. Laklarni kim qo'yib qo'ydi? O'zim. O'zingiz lak qo'yishni bilasiz. Menga ham qo'yib qo'yasizmi? O'yda lak bor-ku. Buni o'chirib boshqasini bo'yaymiz. Qaysi rangga bo'yaymiz? Tugab qoladi. Tugab qoladi? Nimaga? Chichinaku. Bo'pti-may. Charoz, odamlar yerni nimaga chopishadi? Chunki xazina qizdirishadi. Zarisa jomirimi, anarena. Zarisa jomirimi. Nichilik. Aytavering, to'xtab qolyapman. Zarisa jomirimi. Anarena, zarisa gumlumi, anare papana ne chedi. Bayi haba. Bu tugadi? Bo'ldi mi? Kelar bir xil bu domda yashaydimi? Domda yashamaymi? Aka singilmisizlar, opa ukamsizlar? O'rtam. O'rta. Juda ham yaxshi. Qayerdan keldinglar? O'zimizdan. Chuvalchanchidan. Qayerda? Chuvalchanchidan. Chuvalchanchidan? Chuvalchanchidan. Chuva nima? Chuvalchanchidan. Ko'zga zirabcha kirib qolsa nima qilish kerak? Ko'zni olib tashlash kerak. Ko'zdan lekin olib tashlab bo'lmaydi. Hayron bo'lib qolishni bilasizmi? Ko'rsatib beringchi. Endi jahlingiz chiqayotganini ko'rsatib bering. Endi xursand bo'lganingizni ko'rsatib bering. Shunday bo'lsam falon. Bog'chadan kelib nima qilasiz? Azgina o'ynayman, yozaman. Keyin uxlashga yotamiz. Ertalab vaqtli turib bog'chaga boraman. Bizaga angliski o'rgatadi, ruski o'rgatadi. Takvandolari bor. Qarshayimiz. Abeddan keyin ovqatimizga bo'lib uxlaymiz. Turganimizdan keyin yana ovqat pulnikka borib yeymizda, keyin oyimiz olib ketadi. Ingliz tilida qanaqa so'zlarni bilasiz? Pumpkin, ananas, pineapple. Pineapple, ananas. Qoyil barakalla. Xo'p, Ziyoda, ingliz tilini yana ham zo'r o'rganishingiz uchun men sizga handbook sovg'a qilaman. Rahmat. Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.